Mana Lacetti so'ragan obunachilarimizga 2013 yilda ishlab chiqarilgan Lacetti avtomashinasi. Ushbu avtomashinani 60 million so'm varianti bilan xarid qilishingiz mumkin. Qolganini 6 oygacha bo'lib to'lashingiz mumkin. Mana Gentra so'ragan obunachilarimiz uchun 19000 2019 yilda ishlab chiqarilgan birinchi pasi Euro varianti emasa. Tepada mana video registrator ham o'rnatilgan mana ko'rinib turibdi deb o'ylayman. Mana tepada antradarlarimiz ham bor. Mana yana Lacetti so'ragan obunachilarimiz uchun 2010 yilda ishlab chiqarilgan Lacetti avtomashinasi. Mana Lacetti so'ragan obunachilarimiz uchun 2010 yilda ishlab chiqarilgan Lacetti avtomashinasi. Mana Gentra so'ragan obunachilarimiz uchun 2019 yilda ishlab chiqarilgan birinchi pozitsiya. Mana Gentra so'ragan obunachilarimizga 2019 yilda ishlab chiqarilgan birinchi pozitsiya. 70% ini bersa ushbu avtomashinani variantga ham xarid qilishingiz mumkin. Mana Lacetti so'ragan obunachilarimizga 2013 yilda ishlab chiqarilgan Lacetti avtomashinasi. Bir Hop, mana metan ustanovka qilingan avtomashinaga. Yon tarafdan Denov mashina bozoriga. Men menga bitta olib ber. Aha, mana aka akalarimiz. Aha, barcha chet elda yurgan yurtdoshlarimizga salom, shunaqami? Mana akalarimiz. Biz salomlarni yo'llashmoqda. Balonlarimiz, yangi balonlar taqilgan. Hozir salonni ko'rib o'tamiz. Salonni ko'rib o'tsak, Eshik shukalari, polik chuqur hammasi bor. Malibu rullargacha qo'yilgan avtomashina. Probeg qancha bo'lgan aka? 122,5 ming. 122,5 ming kilometr masofa bosib o'tgan. Video registrator yo'qmi? Yo'q, video registrator yo'q. Mejikarchi? Mejikar yo'q. Yo'q, mejikar ham yo'q. Shumka bormi yo'qmi shumka? Yo'q, shumka yo'q. Yo'q, shumka ham yo'q ekan avtomashinada. Orqalarini ham bir ko'rib o'tsak, mana aka, chuqur polikgacha hammasi bor. Metan o'rnatilgan zapaskada joyida. Narxi necha pul bo'lyapti buni aka? Variantga beraman deyapman. Variantga? Ha. Boshda qanchasini bersa? 60 ini bersa, 25 ini 6 oyga o'tib beraman. 85 million bo'ladi. Ushbu avtomashinani 60 million so'm varianti bilan xarid qilishingiz mumkin. Qolganini 6 oygacha bo'lib to'lashingiz mumkin. Nomeringizni bering. 94. 94. 464. 464. 44 44. 44 42. Kraskasi toza emas aka? Oldi kirilada ozroq kraskasi bor. Mana Gentra so'ragan obunachilarimiz uchun 19000 2019 yilda ishlab chiqarilgan birinchi pasi Euro varianti. Bu Zavodskiy metanmi aka? Zavodskiy metanlari mana aka ko'rib turibsizlar. Hop, akkumulyatorlarimiz ham hammasi yangi holatda turibdi. Sakadiska balonlar bilan mana ko'rib turibsizlar. 14likmidi? 16ligi? Ha, 16lik katta balonlar qo'yilgan mana. Bu yerlarga nekillar qilib chiqilgan. Necha? 62 ming probeg. 62 ming kilometr masofani bosib o'tgan probegi. Ichki salonini ko'rsak, polik bor, chuqur bor, bar o'zini barlari o'rnatilgan avtomashinaga o'zini audio sistemasi. Tepada mana video registrator ham o'rnatilgan mana ko'rinib turibdi deb o'ylayman. Mana tepada antradarlarimiz ham bor, mejikar pultlar bor. Mejikar pult o'rnatilmagan aka? Mejikar o'rnatilmagan. Mejikar ham bormi? Mejikar ham bor deyishyapti. Orqasi ochiq. Orqa oynalarimiz polni tonirovka qiling. 2019 ekan. Ha, chuqur polik hammasi bor orqada ham mana ko'rib turibsizlar. Shumkasi bormi ekan? Polnisi shunga ham bor adashmasam ozroq. Mana yon tarafidan polni ko'rinishlari. Orqasini ochib ko'ramiz. Ana video registrator, Malibu video registrator deyishadi shuni. Hop. Orqa zapas balonlari ham tushmagan umuman. Zavodskiy metan. Hozir narxlari hammasini so'rab ko'ramiz. Aka, bu narx qancha bo'lyapti ekan? 120 deymiz. 120 million narx qo'yishyapti. Varianti ham bormi? Varianti ham kelishsa bo'ladimi? Varianti yo'q, narx kelishamiz. Ha, faqat narxga. Savdosi qanchagacha bo'lib bermaganingiz? 18 bo'lib berganimiz. Ha, 18 ming. 118 ming. Million bo'ldi, bermadingiz. Shu 118 ga berasizmi aka qo'ng'iroq qilsa? Kelishamiz. Aha, telefon qilsa agar kelishsiz bo'ladi. 99 lik. Orqa tonirovka qilingan ekan, ruxsati bormi? Dokumenti bor. Aha, tonirovkaga ham ruxsati bor. Nomerlaringizni bering. 99 lik. 99. 744. 744. 87 70. 87 70 raqamlar. Mana yana Lacetti so'ragan obunachilarimiz uchun 2010 yilda ishlab chiqarilgan Lacetti avtomashinasi motorlarimiz har doimgidek 1.8 motorlar. Metan osorovka qilingan 100 talik.
Hop, akkumulyatorlarimiz hammasi yaxshi holda turibdi, prosta yuvilmagan ekan. Yon tarafidan ko'rinishi ikki kun yurgan deyishdi. Balonlarimiz o'rtacha sasenda turibdi. Hozir ichidan salonni ko'ramiz. Mana eshik avshufkalari. Hop, qimmat poliklardan qo'yilgan, mana bunaqa yechib olinadi-yu o'shanaqalardan. Chixonlari ham bor. Barlari o'ziniki, audio tizimi ham o'ziniki. Bu kattakon oynalar qo'yilgan, magic carpet'lar o'rnatilgan. Probegini 2 kurug deb aytib o'tdik. Orqasini ochib qo'ysak. Orqa ochildi. Orqa eshik avshufkalari, orqada ham chol, polik hammasi bor. Prob bu shumka qolganmi? Yo'q, shumka bo'lmagan ekan. Mana yon tarafdan polni ko'rinishlari. Orqada metan gaz balonlari bor. Chok baklar hammasini ko'rib chiqsak hozir. Zapas balonlar joyiga, chok qismlari toza. Aka kraskasi qayerda bor dedingiz? 10 kirlo. 10 kirloda bor kraskasi, qolgan joyi toza. Narxi necha pul bo'lyapti? 75 million narx qo'yishyapti. Varianti ham bormi? Varianti yo'q. Varianti yo'q. Savdosi bo'ldimi? Qanchagacha bo'lib qoldi? 67 ga bermadi. 67 millionga bermadi debdi. 67 ga berasizmi qo'ng'iroq qilishsa? 67 ga ko'tarsak ko'piga beramiz. Ozroq qo'shsa berib olasiz. Aha, nomeringizni berib qo'ying. 93 kodi bilan 532 88 82. Mana Lasetti so'ragan obunachilarimiz uchun 2010-yilda ishlab chiqarilgan Lasetti avtomashinasi. Motorlarimiz o'zini rodnoy motorlari 1.8 motorlar. Hop, metan qo'yilgan. Metan qo'yilmaganmi aka? Metani bor. Bormi? Bor. Aha. Ha, bo'ldi, bo'ldi. Redaktorlar bu yoqda ekan. Metani ham bor avtomashinaga, metanlar qo'yilgan. Yon tarafidan ko'rinishi sakadiska. Yo'q. O'zining raqamimi? Yaxshi, e'tibor qilmaymiz. 771. Nomer bilan qo'shib beriladimi aka? Nomerlar. Aha, qimmatroq sakadiskalar bilan mana balonlari. Boshda yangi holatda turibdi aka. Salonni ko'rsak. Salon eshigi avshufkalari. Polik chuqur hammasi bor, bari ham bor. O'zini audio sistemasi. Probeg qancha bo'lgan aka? 187 oshgan, 187 oshgan. 187 oshgani? 187 188 km. Tapetlarga mana qilib tashib qo'yishdi. Salonimizda qo'shimcha o'zgartirish yo'q. Orqasini ochib qo'yamiz. Orqasini ochib qo'yamiz ana. Mana orqa eshik avshufkalari, orqada ham chiqib olik, hammasi bor mana. Shumkasi ham bormi? Bor, bor. Ha, shumkasi ham bor ekan avtomashinada. Qanday tarafdan ko'rinsa, bo'ldi, ochdim hozir. Orqada mana metallar, 100 talik metan gaz balonlar, zapas balonlar, choklari hammasi mana toza turibdi avtomashina. Bu narxi necha pul bo'lyapti aka? Narxi 70 deyapmiz. Savdo 62 kun turibdi hozir. 70 million narx qo'yishgan, 62 mingdan savdo olib turib bermay turibsiz. Bermagan narxingizga berasizmi qo'ng'iroq qilsak? Berganimizda 1 soat oldin berardik. Ha, 62 dan tepasiga kelsa bo'ladi. Ha, shu 67 larga boradi, gaplashamiz. 67 larga borsa gaplashsa bo'ladi avtomashinani. Raqamlaringizni berib qo'ying. 99lik 99 kodi bilan 379 379 13 13 92 92. Kraskasi radnoymidagi? Radnoy. Radnoy kraskasi. Eshikdagi faqat ozroq kraska bo'lgan. Eshikdagi ozroqqina kraska bo'lgan. Bo'lib chizgan. Ha, ozroqqina chizishgan mana. Mana ozroq qana chizishgan. Mana Gentra so'ragan obunachilarimiz uchun 2019-yilda ishlab chiqarilgan birinchi pozitsiya Euro variantidagi Gentra avtomashinasi. Motorlar 1.5 motor, 16 klapanlik. Zavodskiy metan. Zavodskiy metan. Akkumulyatorlar hammasi yangi holatda turibdi. Balonlari o'zinikimi, radnoymi aka? Ha, balonlari hammasi radnoy turibdi o'zini. Salonni olib chiqamiz. Eshik avshufkalari mana. Talonimizda mana poliklarimiz bor, chiqol qilinmagan ekan avtomashinaga, audio tizimi o'ziniki. Hop, salonda qo'shimcha o'zgartirish. Probeg qancha bo'lgan aka? 50 ming. 50 ming.
50 bin kilometre masrafını basıp etken avtomaşini. Orkası açıp durdu. Şumkası var mı? Yok. Şumka kalınmıyken. Ama söz olsun ki. Olu bir kuru gömürmüyken avtomaşini. Poliklerimiz haması var avtomaşinada. Orka tamamdan görünüşü bana. Doluk. Orkada metan gaz balonlarımız ustanovka qilingan. Açık görsek zapas balonları joyda. Çoklar hammasi toza turibdi. Hamma joy radnoy dedingiz? Hamma joy radnoy. Hamma joy radnoy. Aha, aytgan narxingiz qancha bo'layapti aka? 115 deb. 115 million narx qo'yishyapti. Buni variantiga ham kelishsa bo'ladimi? Har qaysi. Yo'q, naqdga. Faqat naqdga. Savdosi ham bo'ldimi? Qanchagacha bo'lib qoldi bermaganingiz? 108.5 108.5 ga yurmasiz. 108.5 ga telefon qilsa berasizmi? Ona qilsa. 108.5 lar o'tsa beraman. Ozroq o'tsa berasiz. 108.5 ni ozroq o'tsa kelsa bo'ladi avtomashina. Nomerlaringizni berib qo'ying. 91lik. 91 kodi bular. 515 87 05 raqamlari. Mana Gentra so'ragan obunachilarimizga 2019 yilda ishlab chiqarilgan birinchi pozitsiya Euro variantiga Gentra avtomashinasi. Motorlar 1.5 motordan zavodski metan. Metan qo'yilganmi? Bu zavodski emasmi? Aha, o'zi qo'yishgan ekan mana. Zavodski emas ekan. Shoklari. Balonlar bu radnoymi? Radnoy baloni Gentra o'ziniki. Salonni ko'ramiz. Salon eshigi avshufkalari. Chiqolpolik yo'q-a? Yo'q, qolpolik hal qilinmagan. Yo'q, qolpolik qilinmagan uka. Shu shukurishga. Probeg qancha bo'lgan? Mana ukajon, probegni ham ko'rishing mumkin uka. 22951 km, ha? 22951 km. Ha? Ketishamiz, ablashamiz, ko'rishsin. Aha, orqalar hammasini ko'raylik. Shumka qilinmagan bu alaga? Shumka? 2019. Pol nesa shumka qilib chiqilgan ekan avtomashinani. Tarafdan ko'rinishi. Orqada gaz balonlar ustanovka qilingan. Hazır bir hop çok kısımları zapas balonları joyiga turibdi. Narxi necha pul bo'lyapti dedingiz aka? 110 million. Yana kelishamiz. 110 million narx qo'yishyapti. Kelishtirib ham bersa, savdosi ham bo'ldimi? Qanchagacha bo'ldi? Savdosi bo'lgan. Bermagansiz, qancha bo'ldi aka? 104 ga chiqdi bermadim. 104 ga chiqdi. Bermagan narxingizga berasizmi qo'ng'iroq qilsa? Gaplashamiz. Aha. Kelishsa bo'ladi avtomashina. Varianti yo'q-a? Variantlari ham bor. Varianti ham bormi? Variant boshidan qanchaga bersa? Boshidan qanchasini bersa? Boshdan qanchasini? 70% 70%ini bersa, ushbu avtomashinani variantga ham xarid qilishingiz mumkin. Nomerlaringizni berib qo'ying. Telefon nomer. Nomer. 97 kodi bilan. 352 1307 1307 0307 raqamlari.